أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام الأتقياء والمتقين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بدأت بابداً bidatlarning yaxshisi hidoyatli bidat va zalolat bidati haqida aytayotgan edik ibn asir rahmatullohi nav dedilar bu kishi hidoyatli yaxshi bidat va zalolatli yomon bidat bidatki olloh va rasuli buyurgan narsaga xilof keladigan bo'lsa bu mazammatli bidatdir shariatda yo'q narsani o'zi shariat qilib paydo qilsa bu narsa bidatdir ammo olloh va rasuli tezlagan va olloh chaqirgan narsalarning umum ostiga kirsa olloh va rasuli umum tezlagan saxovatga yaxshi ishlarni qilishlikka tezlagan bo'lsa unda bu bid'at <laughs> maqtalgan bid'atlardan bo'ladi ibn kasirning bidoya kitobida abu hurayra roziyallohu anhudan sahiy sanat bilan rivoyat qiladiki u kishi abu hurayra roziyallohu anhu har kuni men ikki ming marta tasbih aytaman deganlar bu sanoni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qilmaganlar u kishi sahihy sanat bilan keltirganki qo'lda tasbih bo'lar ekan mingtalik tasbih mingtalik vallohu alam mana shu tasbehdan har kuni ikki mingta Min tasbeh qaytarar ekan men shundan tasbeh qaytaraman deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilmagan ishlar birinchidan tasbehni qilishni ba'zi kishilar bidat ozdi ikkinchidan ibodatda sanoni qaytlashdayki olloh va rasuli qaytlamagan sanoni qaytlarishlikni o'zi bidat deydi ya'ni imom shotibiy tomonidan kelgan kishilar mana bu tor doiradagi bida tarixiki abu, abu hurayra roziyallohu anhu shoshna qiladilar demak abu xurayra roziyallohu anhuni mutadi bidatchi deyishlikka to'g'ri kelib qoladi shuning uchun olloh va rasuli tezlagan va chaqirgan narsalarda yaxshilik ishlari ostiga kiradigan umum narsalarni na qilishligi o'ziga xoslashligi bidatmas bu imom muslimning hadisini aytib o'tdikki kimki bir chiroyli yo'lni yo'l tutsa unga savobi bo'ladi va unga amal qilgan kishilarni ajri ham shunga borib turadi dedilar shuning uchun bu hadisdan sunnatan hasna deyishligi u sunnatni tiriltirdi deyishik davosi chiqmaydi chunki uning zidida kimki ham keldi sunnat bu yerda payg'ambar ai sunnati degan ma'noda emas balki yo'l degan ma'noda chunki ikkinchi uning zididagi hadis kimki yomon sunnatni sunnat qilib tutsa degan gap ikkinchisi sunnatda payg'ambarimiz alayhisalomga mulhaq qilib bo'lmaydi demak u yo'l shunda unga gunosi va unga amal qilgan kishilarning ham gunosi bo'ladi degandirroziyallohu anhu mana shu novdandir umar roziyallohu anhuni ham gaplari nmati bidatu hadi bu imom buxoriyning salotul taroveh bobida zikr qilgan imom buxoriy sahih rivoyat bilan bid'atu bu bidat qanday ham yaxshi dedilaru yaxshilik modomiki u yaxshi ishlardan bo'lar ekan qanday ham yaxshi dedilar bu esa maqtalgan maydonga kiruvchi bo'ldi sammaha bid'atan va madahaha uni umar roziyallohu anhu bid'at dedilr bia maqtadilar nima bu bu taroveh namozini jamoat qilib o'qishlik umar roziyallohu anhu masjidga kirgan vaqtlarida bir kuni tarovih vaqtida ramazon oyida hamma odamlar tarqoq bo'lib masjidda namoz o'qishib turgandilar shunda umar roziyallohu anhu hammasini ubay ibn kab roziyallohu anhuga jamladida ubay ibn kab roziyallohu anhu imom bo'ldilar va imom bo'lgandan keyin buni orqasidan qarab turibdilarda umar roziyllohubidd bu qanday ham yaxshi bidatdr dedilar mana shu biz o'qiydigan har bir masjiddagi jamoat namozi umar roziyallohu paydo qilgan narsaladar bidat ibodatda bo'ladi namoz ibodat mana shu ibodatda paydo qilgan narsalardandir yana qanday ham yaxshidir dedilar nsollalohu alayhivaa chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uni tarovih namozini jamoat bilan o'qishlikni sahobalarga sunnat qilmaganilarchunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tarovihni jamoat bilan bir qancha kechalarda o'qidilarda keyin uni tark qildilaruni muhofaza ham qilmadilar sunnat bo'lishlig uchun odamlarni jamlamadi ham shu namozga keyin payg'ambar alayhissalom abu bakr roziyallohu anhuning zamonida ham bo'lmadi uni balki umar roziyallohuanhu jamladi tarovihga va odamlarni mana shu jamoatga chaqirdilar shu bilan u kishi bidat deb isnladilar bu haqida ko'p tortishuvlar janjallar ham bor bidatni bu yerda lug'aviy ma'nosida oldi deyishadi nematil bid'atu hadiiy degan umar razouni bidatchisini lug'atda oldi deyishadi umar razirohum birinchidan bidatni hech qanday lug'atda ishlatayotgani işte, yo'q bu yerda lug'atda oldim ham degani yo'q u kishi ibodatga qarab turib bidat dedilar qanday yaxshi bidat dedilar ikkinchidan dedilar u radiyat bildiruvchilar aytadiki bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'qigan keyin tarqalgandi o'lgan sunnatni tiriltirdi deyishadilar birinchidan noto'g'ri payg'ambarimiz sallollohu alayhi vasallam zamonida va abu bakr roziyallohu zamonida sunnat o'lib ul ketmagan o'lgan sunnat emas bu balki payg'ambarimiz alayhissalom jamoat bo'lib o'qisalar ularga shu jamoat farz bo'lib qolib odamlar ado qilishlikdan ojiz bo'lishlikdan qo'rqqanlar buning <laughs> sababi payg'ambarimiz alayhissalom tarovehni masjidga <laughs> chiqib o'qiganlarida ba'zi odamlar chiqib ixtiro <laughs> qilishgan ertasi <Yetez> kuniga <künlüğe>, odamlar eshitishgan <laughs> <iş çıkayıp. gülüyor> mana shunday ish bo'ldi deb ertasi kuni payg'ambar alayhissalom yana o'qiganlarida yana jamoat ko'payib ketgan uchinchi kuni hamma jamoat yig'ilib kelgan payg'ambarimiz alayhissalom tarovehni ya'ni, yani tahajjud namozlarini masjidda işte o'qiyapti debi payg'ambar alayhisalom qarasalaki jamoat katta chiqmaganlar keyin bu kuni esa hamma hayron bo'lganda ertasi kuni chiqqanlarida sizlarni namozga harisliklaringni bilaman men lekin men agar shunday mudoomatda bo'lsam sizlarga farz bo'lib qolib keyin sizlar ado qilishdan ojiz bo'lishlaringdan va gunohkor bo'lib qolishlaringdan qo'rqib chiqmadim deganlar demak bu sunnat emas agar sunnat bo'lganda payg'ambarimiz alayhissalom qilardilar har bir sunnatni qildilar va buyurdilar sunnat taqririy bor o'zlari qilganlar oldilarida qilganlarda indamaganlar sahobalar qilganda fe'liy sunnatlar bor payg'ambarimiz alayhissalom o'zlari bajarganlar qovliy sunnat bor payg'ambar alayhissalom aytib berganlar qilishlikni ammo tarovinni payg'ambarimiz alayhissalom sunnat demadilar jamoat bilan o'qishlikni balki tark qildilar bazi radiyat bildiruvhilar aytadiki payg'ambar alayhissalom qo'rqqanlidan tar qildi undan keyin jamoat bo'lsa bo'lardi deydi undan keyin vahiy uzildi jamoat qilsa yana avvalgi holatga qaytsa bo'lardi deydi demak unda abu bakr rozia zamonida odamlar o'qimagan unda suashi qilgan ekanda sunnatni tar bu bir fe'lki umar roziyallohu anhu o'ylab chiqqan fe'l jamoat bilan tarovihni o'qishlikni umar roziyallohu anhu o'ylab chiqqan fe'l ibodatda shuning uchun bidatu hadi deganda bu bidat qandaya yaxshi deginda bidatni lug'aviy ma'nosida olamiz deyishligi umuman noto'g'ri lug'aviy ma'nosida emas balki bu kishi shar'iy ma'nosida oldilar lug'aviy ma'nosida degani paydo bo'lgan narsa degani xolos shar'iy ma'nosida olishligi oldindan bir ish o'tib misoli ko'rilmagan narsani paydo qilishlik degani payg'ambarimiz alayhissalom shu ishni qilishligida darhol to'xtatdilar bu ishni qilmaslikni lozim tutdilar demak qilmaslik har bir qilgan ishi payg'ambar alayhislomni ishi eng mo'tabar ishlar qilmaslikni lozim tutdilarmi demak qilmaslik lozim edi bu lekin umar roziyallohn paydo qildilar ba'zi mutashaddidlar umar roziyallohu anhu ham bidatchi deyishadi haddidan de oshib ketganlar vaholanki payg'ambar tü alayhissalom aytib turibdilarki olloh haqni umarni tilida tü gapiradi deb turibdi kim to'g'ri umar razillohni bid'atchi deyishlikka jur'at qiladigan odam to'g'rimi yoki payg'ambarimiz alayhissalom to'g'rimi vahi orqali gapiradigan zot vahi haqiqatn u haqiqatga qaraganda u sunnat edi asli jamoat bil o'qishligi liqliy sallallohu alayhi vasallam ya'ni jamoatni o'qishligi degani umar razillohni qilgan ishi o'zi sunnat bo'lib qoldimoqchi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlariki o'zlaringga meni sunnatimni lozim tutinglar va mendan va mendan keyingi xulofi roshdinlarni sunnatini lozim tutinglar demak xulofi roshidinlarni ham sunnati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni sunnati ekan bu hadis ham sahih hadis bu yuqoridagi dolala hadisda tahrijni davomida yana sahih isnod bilan imom ahmad chiqargan termiziy manoqida ibn moja muqaddimada taboroniy kabirda ibn hibbon chiqargan hattoki alboniy o'zinisahiha kitobida sahiy degan hadislardan mendan keyin mana shu ikkita shayxga ikki kishiga ergashinglar abu bakr va umarga dedilar payg'ambar a sahiy isnod bu agar shu kishilarga ergashsak ba'zilar aytadiki to'xta unda abu bakr va umar ham shariat qiluvchi ekan u qo'shamiz deydi qanaqa shariat ka qiluvchi ular ular payg'ambar emasku shori faqat olloh va ollohning rasulikeyin ya'ni ollohni rasuli deyishligi ollohning rasuli har bir narsani havosidan gapirmaydihar bir aytgan narsasi vahiy deyiladi abu bakr va umar roziaauga vahiy kelmagan <laughs> bu yerda bu kishilarning islomni tushunchasi nihoyatda to'g'riligidanki bularning qilgan ishlari hech qachon usul shariatga shariatni qo'ygan usullarga qarshi chiqmasligi mana shu tavilga binoano ikkinchi hadis hamal qilinadiki har bir paydo qilingan narsa bid'atdir degan narsaga hamal qilinadi demak bidat nima deganda shunda hamal qilamizki shariat usuliga xilof kelgan va sunnatga muvofiq kelmagan narsani xohlayapti ekan kullu dedida imom shotibiy rahmatulah tomonidagi kishilar har bir bidat deyapti ajratmayapti deydi kullu deydi shomil o'z ichiga olib keladi ham narsaniedi unda umar roziyallohu anhuning abu bakr hali o'tamiz abu bakr roziyallohu anhu ulug' sahobalar qilgan ishlari nima bo'ladi bidatmi usmon roziyallohu anhuniki azonni ikkita qilgan juma vaqtida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam zamonda yo'q edi azon shariat ibodat uni usmon roziyallohu anhu ikkita qilib chiqarib qo'ydi zalolatmi bidat bu bidat zalolat bo'lsa harbi adolat do'zoxdami voholanki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam usmon roziyallohu uni jannat bilan bashorat berib turibilar xususan tabu g'azotiga katta tuyalarni yuzta tuyani butun ustidagi jihodga asbob uskunalari bilan tayyorlab olib kelganda usmon roziyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bundan keyin sizga hech bir amaliy ziyon qilmaydi jannat bo'ldi deganlar eng zo'r ishni qilib qo'ydi bo'ldi jannat qo'liga kiritgan zotlar bo'ldi mauna qudug'ini sotib olishlikni kim jannati bo'ladi deganlarda usmon kim sotib olsa usmon riro sotib olgan jannati odam u kishi payg'ambarimiz alayhissalomning ikkita qiziga uylangan rasul sollallohu alayhi vassallamning qiziga uylangan zo zunnuren laqabiga ega bo'lgan bu botabukishi bidatchi deydi ba'zi mutashaddidlar bu avvalgi zamonda ham aytilgan hatto usmon roziyallohu anhu yahudiy deganlar ham bo'lgan imom imom azzam rahmata bir kishini eshitadi usmon roziyallohu anhu yahudiy deganlai bir kuni chaqiradi huzurga kelganda qizingiz bor ekan voyaga yetgan deydi imom azam yaxshi shoirlardan biri bor bir shunga bersak endi ey imom siz nima desangiz shu bosh ustiga siz yaxshi odamni tanlaysiz deydi imom aytadilarki faqat bu shooimni bitta aybi borda deyd nima aybi desa yahudiyda deydi haligi kishini sochi tikka bo'lib ketadi hali meni qizimni yahudiyga bermoqchimisan deydi imomi nima bo'libdi deydilar sen usmon roziyallohu yahudiy deyapsan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ikkita qizni berganmi deydila bo'ldi ey imom ikkinchi qaytib bu gapni gapirmayman usmon rzi yavudi demayman deb qaytish mana imom mana imom alayh qanday tarbiya berib qo'ydi usmon roziallohu anhu yahudi degan kishi mana shunaqa fitnalar ko'p hozirgi zamonda ham qulog'imizga chalinadiki usmon roziyallohu anhu ikkita azonni paydo qilgan u kishi bidatchi deydi sen kimsan taqsir deymiz usmon roziyallohu ahu payg'ambar alayhissalom ikkita qizni berib qo'ygan uchinchisi bo'lganda uchinchisini ham berardim dedilar payg'ambar alayhissalom بندبحتي يرش لكيميناصب هذا وقال المصباح في المصباح الله تعالى الخلق إبداء خلقهم لا على مثال وأبدعت وأبدعته, وأبدعته استخرجته ya'ni olloh taolo xalqni ibdoan bir yaratishda yaratdi deydi hech oldin misol o'tmagan narsa ustida yaratdi badat bidat degani demak avval uni ko'rinishi bo'lmagan ab deydi mana insonyaratdim deydi taraj chiqarib oldim va uni paydo qildim degani bat ma'nosi va mana shunda endi xilof keluvchi holatga ham bidat deyildi ya'ni shariatga xilof kelsa yoki sizga xilof kelsa mutloq shariatni qo'ying hali bir podshoh podshohni siyosatiga bir kishi xilof kelsa ha sen bo'pta deyapsan bidatchisan sen deyiladi nimaga har bir xilof kelgan narsaga bidatchi deyiladigan u paydo bo'lishidan bo'lgan ismraf iltifo rafa deyani maslan iltifot so'zidan olingani kabi ya'ni masalari har xil bo'lib kelishligi keyin uning iste'moli dinda noqus bo'ladigan yoki ziyoda bo'layotgan narsalarga g'olib keldi hamma narsada bidhlaadi olloh ham yaratdi badiiy sifati bor ollohni ollohni bidachi deymizmi podshohga xilob kelgan ham bidach deyildi lekin bu dinda noquslik yo ziyodada ko'p ishlatilganligi uchun bu iste'moldi g'olib keldida dinga qarab qilib qo'ydi boshqa narsa esdan chiqarildi lekin lekin ba'zisi endi makruh bo'lmaydi kar emas bu bidatlarni bunda mubohat deyiladi u o'z jinsi uchun shariatda asl bor asl guvoh bo'lgan narsalara shariatda asl bor misol namoz o'qishlikni namozni tarqilishi gunoh kabi iralar namoz o'qimaslik namoz o'qishlikda -şey fazilatlar juda katta savoblar ko'p mana shunda ba'zi ulamolar aytganlarki namozni targ'ib va tarhib uchun ba'zi bir zaif hadislarni keltirsa bo'ladi degan targ'ib va tarhib uchun nima uchun nimaga yani deganda chunki asl bor ubar asli namozni taqilsa gunoh kabira namozni bajarishi juda katta savob qadamlariga bir qadamiga gunoh to'kilsa ikkinchi qadamiga darajat ko'tariladi to masjidga jamoatga yetib borguncha shunaqa katta ajr mukofot bo'lar ekan boshqa bir zaif hadislarni keltirsa joiz deyishgan chunki asl bor ziyon yetkazolmaydi ular mutloq namoz haqida faraz qiling mutloq yo'q narsa haqida sahiy deb hadis keltirsa ham agar hadis bo'lmasa yoki zaif hadis keltirsa olinmaydiunda yoki bir narsani keltirib qo'ysakki misol mushkul kishod degan narsalar bu shishami degan narsalar bularda asl umuman yo'q na shariatda na boshqa joyda asl yo'q odamlar o'zlari bir yeydigan ichadigan daromad manbai qilib tanlab olishgan mana bu narsalar bidat ammo shariatda ro'za zakot haj boblariga muvofiq keltirilgan narsa yoki yaxshilikni qilinglar deb alloh taolo buyurganligi yaxshilik shariatda maqtalgan yaxshiliklar bo'lsa bu bo, maqtalgan biddatlardan yoki bir manfaatlar talab qilganki u manfaatlar bilan fasodni daf qiladigan kekizadigan o'rinda manfaatlar ishlatilsa bu durust degani jang jangda qilich bilan urushgan payg'ambar ah qilich qalqon kamon ot shu kabi hozirgi texnikalashgan qurollar bilan ishlatsa dushmanni ketkizish uchun mana bu yaxshi yani narsalar yani yomonlangan yani hisoblanmaydi dushmanga kamon ko'tarib chiq demaydi hozir chunki payg'ambar alayhisalom jihod ibodat pay'ambar hisalom jihodni mana shu ish bunda qildi deyilmaydi ot bilan tuyo bilan bor keng maydonda deyilmaydi <laughs> dushmanlarga qarshi kuchli qurollar bilan borishlikka <laughs> bor, targ'ib qilinadi <laughs> maslahat keltiriladi manfaat mafsada ya'ni fasod qaytariladi mana odamlarga aralashishlikdan xalifalarni pardalarnib turishlikga o'xshash xalifalar hozir odamlarga aralashmaydi abu bakr umar roziylohuanhu usmon ali rozilohu anhular hammasi odamlar bilan birga bozorlarda yurgan odamlar xalifa deb o'ylamagan ko'p o'rinda ularni xalifaligini tanimagan hozir xalifalar podshohlar alohida turadi nega xiyonat kattalashib ketdi pay'ambarimiz sollallohu alayh vassallam aralashib ar yurgan odamlarga bozorlarga tushib bozorlarda savdo qilganlar masjidda boshqa joylarda hamma joyda odamlar bilan birga yurgan aralashib ammo hozir unday ish qilmaydi chunki xavf xatar katta maslahatni tortib kelishlik va fasodni ketkizish yuzasidan mana bu ishlarni qilishligi hech qachon bu bidat deyilmaydi misboh munir kitobida keltirildi bu gaplar ya'ni fayumiy hazratlari misboh munir kitobida zikr qilila qomus va uning sharida qomusbida kasra bilan keladi bida bida emas dinda to'liq bo'lgandan keyin yangilikni paydo qilishlik deyiladi qomusi muhitda shunday lug'atda keldi ومن هنا حديث شنو ده حديث باركيب اياكم ومحدثات الامور فإن كل محدثات بدعتم وكل بدعتين ضلالة بنوزان الصحيح رواه تاني كالين ايت وطيك صلار يعنى بيدا بلجانش ترنس نخلالين لار شونكي يعنى يانجي بيدا بلجانش وحرب تر وحاربر بدعت او هي قول الليس قال ابن السكيت البدعتو كل محدثاتين يوكي او اياكم ومحدثات الامور ديش ديان bu laysni roiyni so'zidir va ibn isikit aytadilarki bidat degani kulli har bir paydo bo'lgan narsa deb aytdi aksini aytdi kulli kulli al bidatu dedi hamma yangi paydo bo'lgan bidat qala sharhu nihoyati keyin shorih nihoyani kalomini keltiradi ibn asirni gaplarini tepada aytib o'tgan يستخلص يستخلص مما سبق ان كل محدثات بدات وفي اللغه والشرع في اللغه وان البدعه في عرف الشرع نوعان محموده ومذمومه هر بر لغه و خلاص وان البدعه في عرف الشرع وبدعه شريعه deyishi bilan xalos topiladi u mahmuda ikki navdir birinchisi maqtangan ikkinchisi mazammatlangan deyishi bilangina mana bu xalos topsa bo'ladi bo'lmasa hech qanday xalos topish iloji yo'q sahobalarni ichlarida qilgan fe'llarida taba fillaridantata xullaski ahli sunna va jamoa qilgan har bir ishlar hammasi limalum bidatunga tushib qolaveradi hammasi shuning uchun iloji yo'qki dedilar ulamolar bu yerda bidat degani maqtalgan bidat ham bor va mazammatlangan bidat ham bor maqtalgan bidat shariat islomiyaga muvofiq keladi mazammatlangan bidat shariat usul shariatga muvofiq kelmaydi mana shu yo'l bilan bidat ajraladi صلى الله على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين